بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا بقدرتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بugün إن شاء الله رب العالمين 17-ci قسم درسimizni boshlamoqchimiz. Darsdan oldin bugungi hozirgi kunimizga aloqador bo'lgan bir munosabatni qisqaroq bildirib, undan keyin darsga kirishamiz. Munosabat saylovlar to'g'risida. Ba'zi birodarlarimiz bizni shaxsiy qutichamizga xabarlardan jo'natishib, saylovlarni shirk ekanligi to'g'risida gap tarqatayotgan odamlar paydo bo'lganligini va bundan islom nuqtai nazaridan bugungi, ya'ni erta tong turib boriladigan saylov, ya'ni ga qatnashish shar'iy nuqtai nazaridan qanday qaraladi degan savollarni berishganlari uchun munosabat bildiraylik dedim. Saylovlar albatta shar'iy nuqtai nazaridan Nabiy sallallohu alayhi va sallam keltirgan yo'lning umumiy muddaosida bo'lmadi. Ana undan keyin o'sha bu halol, bu harom, bu shirk, bu kufr deydigan masalalarda har doim Nabiy sallallohu alayhi va sallam vositasi o'laroq Alloh subhanahu va taoloning haqqi ekanligini islom ummati o'rgandi, bildi. Ya'ni islom ummati nimani kufr desa, shirk desa, nimani harom desa, albatta u Nabiy sallallohu alayhi va sallamning ko'rsatmasiga amal qilish kerak. O'zidan o'zi falon narsani shirk, piston narsani kufr deb tashayverishlik to'g'ri mantiq emas. Bu ayniqsa islom shariati ko'zlagan maqsad emas. Nabiy sallallohu alayhi va sallam davrlari islomning aqida e'tiqod masalasi, hukm masalalarida ya'ni ilohiy ko'rsatma ekanligini islom ummati 1400 yildan beri hali yo'qotgani yo'q. Bu e'tiqod islomning musulmonlarning doimiy aqidasi hisoblanadi. Lekin islom aqidasi har doim vaziyatga ko'ra eng odil ya'ni tanlovni tanlashlikka buyurilgan. Agar odil tanlov topilmasa, tanlovlar orasida odilrog'ini tanlashga buyurilgan. Odilroq ham topilmasa, zulmi kamrog'ini tanlashlikka buyuradi shariat. Nima uchun? Islom ummatining aqidasiga ko'ra, e'tiqodiga ko'ra, ya'ni din qandaydir ideologlarga, ya'ni qandaydir g'oyalarga foydalaniladigan asbob bo'lmasligi kerak. Din qandaydir g'oyalar uchun xizmat qiladigan bir asbob bo'lmasligi kerak. Din bizning aqida e'tiqodimiz, musulmon o'laroq dunyoda amal qilib yashashimiz kerak bo'lgan ilohiy ko'rsatmalar, oxiratda shu dinimizga amal qilganligimiz uchun Allohning huzurida abadiy jannatni umid qilishimiz mumkin bo'lgan yo'l bu. Endi musulmon ummati, musulmon xalqlari o'zlarining yashayotgan tuzumlarida qayerda bo'lishlaridan qat'iy nazar, shu musulmonlarning dinlariga amal qilishlari uchun imkoniyat bo'lsa, sharoitlari o'shanga taqozo qilsa, imkon qadar adolatliroq yashash tarzini tanlash imkoniyatlari bo'lsa, bu tanlovlarda qatnashishlarini mutlaqo hech kimga ko'rinmasdan troll profillar bilan kirib olib shirk deb yuborishlari to'g'ri emas. Bu turkiyalik bir ustozlardan birlari ajoyib bir misolni keltirdilar. Ya'ni Abu Bakr Sifil hafizahulloh, buni YouTube'lardan ham qidirib eshitsanglar tavsiya qilaman, yaxshi ahli ilmlardan. Shu kishiga Germaniyada bir konferensiyada mazhablar haqida suhbat uyushtirish imkoniyati tug'ilgan ekan. Suhbatni qilib mazhablar haqida, mazhablarning afzaliyati, islom ummatining unga amal qilishi masalalarida. Suhbat tugagandan keyin bir yoshroq yigit o'rnidan turib
bir sizga savolim bor debdi. Nima savol? Desa 2 soat mazhablar haqida gapirdingiz-u, bir og'iz demokratiyani shirk, kufr ekanligi haqida gapirmadingiz. Bizga demokratiyani shirk yoki kufr ekanligini aytib bering. Biz shuni xohlaymiz debdi. Desa u domla aytibdilarki, xo'ja ya'ni Abu Bakr Sifil. Sen Germaniyada yashayapsan, nima ish qilasan? Desa ishsizman debdi. Xo'p, ishsiz bo'lganliging uchun Germaniya hukumati senga oylik beradimi? Ha, oylik beradi. Yotarga joy berganmi? Ha, yotarga joy bergan. Hozir senga demokratiyani kufr ekanligini aytsam, qayerda yotasan debdi. Men demokratiyani senga, ya'ni yashash tarzing uchun imkoniyat yaratib berganligi uchun senga rahmim kelib buni gapirmayapman degan ma'noda gapiribdi. Ya'ni bu yana ba'zi ulamolar aytadiki, bir narsani shirk, kufr, harom degandan keyin uning muqobilini ko'rsata oladigan inson bo'lish kerak. Uni o'rniga mana bu jamiyatda yashagin, mana bu tuzumda yashagin degan muqobilini ko'rsatish kerak. Muqobil yo'q, qayerda o'tirganligi ma'lum emas. Kim uni moliyalashtirayotganligi ma'lum emas. O'zining ideologik mazhabi bor, masalan Hizbi. Hizbi Tahrirni aktiv faollaridan, faol ishtirokchilaridan, ya'ni da'vatchilaridan o'zining shaxsiy tushunchasi bilan ideologiyasiga dinni, shariatni xizmat qildirish uchun harakat qilayotgan odamlar demokratiyani kufr degan gapining orqasidan bizga ergashinglar degan da'voni qilmoqchi bo'ladilar xolos. Xo'p, sizga ergashaylik, qayoqqa boraylik deng? Mahmud Abdulmo'minga, Ukrainaga keling deydi. Chunki o'zi Ukrainada o'tiribdi. Ukraina bizdan battar u. Desangiz, u yog'iga u ishonma deydi. Chuqurlashmang, gap aylantirmang deydi. Demak, demokratiyani islomiy tuzum deb qaralmasa-da, demokratiyaning ichida musulmonlarga huquq tanilsa, musulmonlarning ibodatlariga imkoniyat bo'lsa, musulmonlarga adolatliroq muomala qilinadigan seçim, ya'ni tanlov imkoniyati bo'lsa, bu imkoniyatdan musulmonlar to'la qonli foydalanishlari kerak. Bu bilan musulmonlar jamiyatda aktiv rol o'ynashlari, jamiyatdan chetda qolmasliklari va jamiyatda musulmonlar uchun mana shu partiya yoki mana shu ya'ni tanlovga qo'yilgan, saylanadigan odam musulmonlarga foydasi bor shuni, hech yo'q zulmi yo'q shu odamni degan e'tiqod tushunchasi bo'lsa, bu odam inshaalloh robbil alamin tanlovidan ajr oladi deydi ulamolar. Bu joyda ixtilof bor. Ba'zi ulamolar, masalan deylik, ya'ni Muhammad ibn Abdul Vahhab rahimahullohning ideologiyasi bilan davlat qurilgan jamiyatlarda saylov bo'lmaydi. Podshoh, undan keyin uni o'g'li, undan keyin uni nabirasi bo'lib ketaveradi. Saylov yo'q ularda. Nima uchun? Chunki ular dinastiya qurishgan. Va bu dinastiya uchun musulmonlarni qonini kechib qurishgan. Bu tarixni doim ogohlantiryapmiz, aytyapmiz, ochiq oydin. Tarixdan insonlarni xabardor qilishga urinyapmiz, bor vaziyatda. Va aytyapmizki, ular demokratiya kufr desa, o'sha jamiyatda yashayotganlar demokratiya kufr, saylovga borish shirk desa, ularga yarashmasligini aytyapti ulamolar. Ya'ni bunaqa vaziyatlarda musulmonlarni yashash tarzlarini ya'ni muammoga tiqishga hech kimning haqqi yo'q. Masalan deylik, biz O'zbekistonda yashayapmiz. Bugun ertalab turib saylovlarga boriladi. Saylovlarda tanigan, tanimaganlar bor. Ya'ni siyosiy faollikni kuzatib yurgan odamlar mana bu odamning siyosiy faoliyatidan inshaalloh musulmonlarga foyda bor degan ijtihod bo'lsa, har bir musulmonning bu ma'noda o'zining tushunchasi bo'lsa, bu tushuncha bilan saylovga qatnashsa inshaalloh ajr oladi. Chunki u musulmonlarni g'amini yiyapti. Bu saylov oqibatida musulmonlarning imkoniyatlariga yanada, huquqlariga yanada imkoniyatlari kengayadi degan tushuncha. Hozir saylovlarni boykot qilayotganlar birinchi o'rinda shu Yevropada muxolifman deb yurgan odamlar. Chunki saylovlar boykot qilinsa, ya'ni ularga zakaz berayotgan, ya'ni buyurtma qilayotgan tashkilotlar
bu saylovlarning orqasidan har turli o'yinlarni o'ynay oladi. O'shani xohlashyapti. Hizbiylar saylovlarni boykot qilish bilan bizga erigashinglar deydi. Ideologik harakat bu, islomiy harakat emas. Islomiy tushuncha emas. Ideologiyasiga xizmat qildirish uchun islomni ya'ni foydalanishyapti islom tushunchalaridan. Bu to'g'ri emas. Demak, biz shu munosabatni bildirib qo'yay dedim. Endi kimga ovoz berasiz deb ba'zilar so'rayapti. Kimga ovoz berishlik masalasi ya'ni jamiyatlarda yashayotgan insonlarning shaxsiy huquqi. Ya'ni shu joyda bir narsani aytaylik. Qonunchiligini ham yaxshi biz o'zlashtirib tushunib olishimiz kerak. Saylov har bir shaxsning huquqi, mas'uliyati emas. Ya'ni majburiyati emas. Huquqi. Xohlasangiz qatnashasiz, xohlasangiz qatnashmaysiz. Siz bir kishi sizni majbur qilmaydi. Lekin qatnashsangiz, siz jamiyatda aktiv inson bo'lasiz. Musulmonlar uchun, xalq uchun, yurt uchun, ya'ni loqayt inson bo'lmaysiz. Befarq inson bo'lmaysiz. Bu ma'noda sizga inshaalloh robbil alamin haliga aytgan ijtihod bilan savob ajr umid qilinadi. Lekin saylanayotgan odamlar saylanganlaridan keyin o'z o'tirgan kursilari uchun mas'ul bo'ladi. Ular kursi huquqiga ega emaslar. Kursining mas'uliyati zimmalariga yuklanadi. Saylash huquq saylangan odamning saylovdan keyingi xalqqa qiladigan xizmati majburiyat bo'ladi. Shuning uchun bu joyda inshaalloh bir musulmon shaxs sifatida, shu jamiyatning bir a'zosi sifatida saylovlarda qatnashishlik va bu huquqdan maxfiy tarzda foydalanish. Bu ham huquqingiz. Sizdan bir kishi kimga ovoz berding desa, buni maxfiyligi huquqingiz. Aytishga hech kim majbur emas. Shuning uchun kichkina bir joyga kirib saylaysiz. Majbur emassiz, xohlaganga ovoz berasiz. Saylangandan keyin bo'lajak saylovda yutadigan akalarimiz bor, opa-singillarimiz bor. Bularning ham o'z o'tirgan mansablari, bundan keyingi mas'uliyatlarida xalqning tashvishi, g'ami bilan bo'lishlarini iltimos qilamiz. Bu ma'noda ularga ham bu mas'uliyatni alohida eslatib qo'yamiz. Ertalab saylov, Alloh subhanahu va taolo bu saylovlarni musulmonlarning manfaatlariga bo'lishligini nasib qilsin. Shirk deyotganlar, kufr deyotganlar bunday gaplarga e'tibor qilmasin. Bir narsani kufr, shirk deyvorishlik oson ish emas u. U narsalarni saylov masalasida, masalan bir saylovga qatnashayotgan odam bu ilohiy dasturdan ko'ra mana shu ustun desa kofir bo'ladi. Ilohiy Alloh subhanahu va taolo yuborgan din, haq din bugun shu haq dinga amal qiladigan musulmonlarga qaysi biri foydaliroq degan ijtihod har bir insonni haqqi, huquqi bundan foydalansa bo'laveradi. Bugun inshaalloh robbil alamin Al-Fiqhul Akbar kitobimizni 17-chi darsiga kelganmiz. Avvalgi darslarimizda Alloh subhanahu va taoloning zotiy sifatlari to'g'risida gaplashayotgan edik. Bugun iroda sifatiga kelib to'xtadik. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wal iradatu ay min as-sifati dhatiyyati wa hiya kal mashi'ati sifatun tukhassisu ahad tarafay ash-shay' min al-fi'l wa at-tark bil wuqu' fi ahad al-awqat ma'a istiwa'in نسبة القدرة إلى جميع الممكنات. علي القاري إرادانا تعرف ليتلر. إرادة الله سبحانه وتعالى ذاتي صفات لردن برخصب لند. إرادة عربچ أوز. أراد يريدو. إرادة قلد. ديگن. خود مشيئة أخشيد ديبتلر. مشيئة شاء فيلدن أولنگن. وَمَا تَشَاءُنَّ إِلَّا أَنْ يَشَاءَ اللّٰهُ Allah xohlagani uchun sizlar xohlaydigan bo'ldinglar degan ma'noda oyatlar bor. Ya'ni sha'a bilan aroda fe'lining orasida farq bor. Sha'a bilan arodaning ma'nosida farq bo'lganligi uchun bu kalimalar o'rtasida qadim zamonlarda ahli sunna val jamoaga muxolif bo'lgan toifalar chiqqan.
Mana shu kalimaning ustida kalom ilmining nozik bo'lgan tafriqalari shunga o'xshagan jumlalarda yuzaga chiqqan. Arodani mashi'a, mashi'ani aroda deyish yoki aroda fe'li Allohning zotida qoyim sifat, mashi'a Allohning zotida qoyimi keyin paydo bo'lgan maxluq sifat degan mutazilalar ba'zi toifalar chiqqan. Bunga Maturidi aqidasi, Ash'arilar aqidasi raddiya bergan. Aroda ham mashi'atan Alloh subhanahu va taoloning zotida qoyim bo'lgan sifat, u keyinchalik paydo bo'lmaydi. Hodis, ya'ni paydo bo'lishlik xususiyatiga ega emas, Alloh subhanahu va taologa nisbatan sifat deb aytilganda. Mashi'at nima? Mashi'a aroda ham xohlash, mashi'at ham xohlash o'zi. Lekin lug'at e'tibordan farqi bor. Mashi'at lug'atda sizni oldingizda bo'lishi kerak bo'lgan ikkita ishdan birini qilish imkoniyatiga mashi'at deyiladi. Ikkita mumkin narsa bor. Masalan deylik, xohlasangiz bu kitobni o'qiysiz, xohlasangiz kompyuterdan o'qiysiz. Bu mashi'at bu. Ikkalasiga ham imkoniyatingiz bor. Xohlang bundan, xohlang bundan o'qing degan iroda, ya'ni holat mashi'at deyiladi. Bu mashi'atni lug'aviy ma'nosi. Ikkalasiga ham imkoniyat qudrati bir xil. Kompyuterdan ham o'sha holatda xohlasangiz o'qiyverasiz, kuchingiz yetadi. Kitobdan ham o'sha holatda o'qiysiz, kuchingiz yetadi. Mashi'atni shunaqa deyaptilar. Bunday ta'rif qilishlikdan ko'zlangan maqsad nima? Wa fi ma zukira tanbihun lirraddi ala man za'ama anna al-mashi'ata qadimatun wal iradatu hadisatun qa'imatun bi zatillahi subhanahu wa ta'ala. Nimaga mashi'ani bunaqa ta'rif qilyapmiz? Chunki mashi'a Alloh subhanahu va taoloning qodir zot, ya'ni xohlashlikda o'zi qodir bo'lgan zot ekanligini ta'riflayapmiz. Va qudrati yetadi har qanday narsani tanlashlikka. Va bu tanlovlarda hech kimdan mas'ul emas. Hech kimdan so'rab o'tirmaydi. Bunda deyaptilar, ba'zi mutazilalar o'sha qadimda o'tgan aqida kalom ilmlarida tafriqa qilib ahli sunnaga muxolif bo'lganlar aytardilarki, mashi'at qadimku. Mashi'at Allohning sifatlaridan qadim. Lekin iroda hodis deyishardi. O'sha narsani xohlashlik hodis deyishardi. Mana yana ham soddaroq qilib aytay. Mashi'atning lug'aviy ma'nosi ijod. Irodaning lug'aviy ma'nosi xohlash. Alloh subhanahu va taoloning irodasi, ya'ni Alloh taoloning irodasi uning fe'li. Allohning fe'li, ya'ni Alloh taolo bir ishni qilishlikda mukroh emas, majbur emas. Kimdandir majbur emas yoki tanlovda qaysi birini tanlasam ekan degan ikkilanish yo'q. Alloh taolo bir narsani qilishlikda mag'lub emas. Mag'lub bo'lib qolganligi uchun u fe'lni qilmaydi. Alloh taolo bir narsani xohlashligida ya'ni kimdandir maslahat olmaydi, kimgadir mas'uliyati yo'q zot. Irodaning mana bu ma'nosi Alloh subhanahu va taoloning sifatiga tegishli. Fa innahu ta'ala muridun bi iradatihi al-qadima ma kana wa ma yakun. Alloh subhanahu va taolo o'zining qiladigan ishlarida xohlaganini qiladi. Bo'ladigan ish ham, bo'lmaydigan ishlar ham Allohning irodasiga bog'liq. Fala yakunu fi dunya wa la fil ukhra saghirun aw kabir. Dunyo yu oxiratda kichik u katta, qalil aw kathir, oz u ko'p, xoyr aw shar, yaxshilik u yomonlik, naf aw dor, foyda yu zarar, hulu aw mur, shirinlik u achchiqlik, iymon aw kufr, iymon u kufr, irfon aw nakr, ma'rifat yoki jaholat, fawz aw xusron, g'alaba yu mag'lubiyat, ziyoda aw nuqson,
Taat yoki isyon, bular barchasi Alloh subhanahu va taoloning irodasi va o'zining o'ziga xos bo'lgan hikmati asosida joriy bo'ladi. Va tibiqi taqdirihi va qadoihi fi xaliqatihi, yaratgan zot mavjudotlarining qadar qazosida o'zining hikmatiga muvofiq, mutobiq shaklda bo'ladi. Fama sha'allohu al-kan, fama sha'allohu kan, Alloh xohlagan narsa bo'ladi. Va ma lam yasha lam yakun, Alloh xohlamagan narsa bo'lmaydi. Fa huval fa'alu lima yurid, Alloh subhanahu va taolo o'zining qiladigan ishlarida faol zotdir. La raddun lima arad, Alloh qilmoqchi bo'lgan ishni hech kim rad qila olmaydi. Allohning irodasini hech kim to'sa olmaydi. Mashrabni ajoyib bir bayti bor. Sen aziz etken kişini hiç kişi xor eylemez. Sen agar xor eylesen qayyerge borsa xor dur. Şu ve ma lem yeşe lem yekun. Allah bir kişini aziz kılaman dese, iradesi bir kişini aziz kılışlıkke ketken bolsa, min urunin onu siz xor kıl almayısınız. Allah onu aziz kılgenden ki aziz bola uğradım. Lekin bir kişini Allah xor kılışlıkını xohlasa, uni butun dunyo ya'ni e'zozlasin aziz bo'la olmaydi. Allohning bandalari ustida xohishlarini hech kim ta'qib qila olmaydi. Hech kim. Ertaga sizni boshingizda nima ish bo'ladi, bila olmaysiz. Ertaga mening boshimda nima ish bo'ladi, bila olmaysiz. Dunyodagi birorta mavjudotning ertasini hech kim ta'qib qila olmaydi. Faqat kuzatamiz, ya'ni biz kelishini ko'ramiz. Allohga isyon qilishlikdan ham hech kim qutula olmaydi, illa Allohning yordami bilan qutuladi. Alloh yordam bersa isyondan qolamiz. Bo'lmasa Allohning yordamisiz men o'zim isyon qilmadim, men o'zim gunoh qilmadim deb maqtanish bandaga xos ish emas. Allohning irodasiga bog'liq bu. Shuning uchun Allohga qullikni esdan chiqarmasligimiz kerak. Aqidadagi eng nozik tushunchalarni qarang. Allohga to'at qilishda ham quvvatimiz yo'q. Allohga to'at qilaman degan odamni ham illa Allohning irodasi, tavfiqi, mashiatiga bog'liq. Fala havla vala quvvata illa billah. Mana shu kalimaning ma'nosi shu. Ya'ni insonning gunoh qilishlik uchun sarflaydigan, ya'ni gunoh qilmaslik uchun sarflaydigan quvvatini arablarda havl deyiladi. Havl o'zi o'zgarish lug'atda, lekin bu gunohdan saqlanish uchun sarflanadigan quvvatga havl deyiladi. Vala havla degani men gunoh qilolmaslikka kuchim yetmaydi. Payg'ambar Yusuf alayhi salatu va salom deg zot va ma ubarriu nafsi, men o'zimni o'zim oqlamayman, nafsimni oqlamayman deydi. Bu gapni eshitgan odam payg'ambardan eshityapsiz, masalan deylik, faras qiling, Yusuf alayhissalomning yonlaridasiz. Yusuf alayhissalom aytayaptilarki, "Va ma ubarriu nafsi." Men o'zimni oqlamayman deyaptilar. Payg'ambar, sizda savol tug'iladi. Ichingizda, qalbingizda aytasizki, "Iye, payg'ambarda ham shu gap bormi? Siza siz shunaqa o'zingizni oqlamaysizmi? Payg'ambar sizku" degan savol tug'iladi. Shuning uchun mana shu ehtimoliy savolga javob o'laroq keyingi oyat ta'kid bilan kelgan, inna bilan kelgan. Innaning nima uchun kelishligini mantiqda balog'atda o'rgatadi. Inna ta'kidi ehtimoliy savolga javob o'laroq keladi. Va ma ubarriu nafsi, men o'zimni o'zim oqlamayman desa payg'ambar, sizdagi savol siza nahotki payg'ambar sizku degan savol, ehtimoliy savol tug'ilgani uchun oyat davomida innan nafsala ammaratun bisu deyapti Alloh taolo. Chunki albatta savolga javob, ha, albatta, siz shubhalanmang, savol berib ikkilanmang, albatta nafs yomonlikka buyuradi. Yomonlikdan saqlanish insonning o'zini qo'lida emas.
Allohga ibodat qilish insonning o'zini qo'lida emas. Ya'ni bu qanaqa ma'noda? Ixtiyor siz xohlaysiz, Alloh taolo uni iroda qiladi keyin. Tavfiq beradi, mashiati bilan sizni ibodatiga yo'llab qo'yadi. Siz gunohni xohlasangiz, uni ham Alloh taolo sizga iroda qilsa, unda buyrug'i yo'q, buyurmagansizni haromga. Muhabbati yo'q, u ishni qilganingiz uchun, tanlaganingiz uchun unga sizga ajr bermaydi. Oqibatda jazolaydi, bundan ogohlantirgan bo'ladi. Farq shunda, buni ham farqlari keladi. Men buni tushuntirish uchun yana aytayapman. Wala manja'a wala malja'a minhu illa ilayh. Qochar joy yo'q. Dunyoni teshib bu yog'idan kirib, u yog'idan chiqib ketsangiz ham, butun dunyoning mulki saltanatini qo'lingizga olsangiz ham, har qanday vaziyatdan chiqib ketadigan ustasi farang bo'lsangiz ham, oxir oqibat Alloh subhanahu va taoloning irodasiga tushasiz. Qazoi qadariga borasiz. Hisob kitobga tortilasiz. Bu islom aqidasi. Mustahkam, kuchli, sabot aqida bu. Bunday aqidadagi inson mustahkam tog'dagi inson bo'ladi. Bu aqidani albatta joylashtirishimiz kerak. لو اجتمع الخلق على أن يحركوا في العالم ذرة أو يسكنوها مرة بدون إرادته لما قدروا على ذلك. Agar butun dunyo birlashib, butun dunyo, hozirgi jamiyatdagi 7 milliard aytmayapman. Butun borliq birlashib bir zarrani o'rnidan harakatlantirmoqchi bo'lsa, bir zarrani Alloh uni iroda qilmasa harakatlantirisha olmaydi. Bir zarra harakatlanib turgan zarrani to'xtatmoqchi bo'lsa, butun borliq birlashib yig'ilib o'sha zarrani harakatdan to'xtatmoqchi bo'lsa, Alloh u zarrani harakatini to'xtatishni iroda qilmasa, to'xtatib bo'lmaydi. To'xtatib bo'lmaydi. Bu endi juda kuchli gap. Misollaridan ba'zi misolni keltiraman, shundan qolgan qiyoslarni chiqarib olasiz. Ibrohim alayhi salatu va salom davrlarida Namrud degan zolim bo'lgan. Tog'ut. O'zini xudoman deb e'lon qilgan. Butun dunyoda mendan boshqa kuchli yo'q degan. Haq subhanahu va taolo uni qulog'iga bitta pashani kirishligini iroda qildi. Pasha qulog'idan kirib, miyaga joylashib oldi. Rohatini olib qo'ydi Alloh subhanahu va taolo uni. Shu pasha g'ing'illaganda oldiga bitta odamni olib kelib, boshiga gurzi bilan urib turishlikni buyurar ekan. Shunaqa, ya'ni mazasini qochirar ekan. Gurzida to'qqillatib kallasiga urib tursa, pasha jim turar ekan. Urushdan to'xtasa yana boshlar ekan. Bir kuni jonidan o'tib ketib, jonidan to'yib ketib, qattiqroq ur deydi, qattiqroq uyib, urib kallasini yorib qo'yadi. Ya'ni o'ladi. Alloh subhanahu va taoloning pashshasiga men sultonman degan odamni kuchi yetmadi. Bugun o'sha rak kasalliklarining mikroblari davosini topishgani yo'q hali. Juda zarradan, juda kichkina narsadan tashkil topgan. Dunyoda juda katta imkoniyati bor odamlar bu narsa bilan balolansa qutula olmayapti. Butun dunyoning mablag'ini sarflab ham epla olmayapti. Steve Jobs Apple kompaniyasining asoschisi oqibati rak bilan ketdi. Rak bo'lib o'tdi. Barcha imkoniyatlari bor edi. Butun ya'ni dunyoda mavjud bo'lgan har qanday imkoniyatni qila olardi. To'xtata olishgani yo'q. Shuning uchun biz zarraning harakatlanishligi yoki uning sakanoti to'xtab turishligi Allohning irodasiga bog'liq deyishimiz kerak. Iroda Allohning mana shunday sifatlaridan biri hisoblanadi. Alloh subhanahu va taolo aytadiki, a'udhu billahi minashaytonir rojim, va ma tasha'una illa an yasha Alloh. Bu sha'a kalimasiga, xohlash kalimasiga.
وَمَا تَشَاءُونَ إِلَّا اَنْ يَشَاءَ اللّٰهِ Sizler hohlar almayısızlar. Megaram Allah hohlegenini hohley olasızlar. Lugavi manası şu. Lekin bunu manasını dahriler, her türlü İslam muhalifetleri fikri manada başka tamamen buruşka hareket kılışırdı. Mesela Umar Hayyam'a tegişliği degen bazı baytlarını aytışıp oşanı özlerine slogan kılıp, yani şiar kılıp kadar yürgenler var. Ayetini notori tushungani uchun qadariy, o'sha botiniy, karromiy tariqaning odamlarini bu oyatga aytgan tafsirini o'zlariga shior qilganlari uchun shu gapni ko'tarib yurishadi. Nima emish? Azalda loyimni qorganda xudo bilardi fe'limda ne bo'lur paydo, hukmidan tashqari emas gunohim, ne uchun mahsharda beradi jazo. Buni qarang. Mahşardagi jazo adolatsiz. Chunki bu dunyoda qilayotgan ishlarimiz Allohning xohishi bilan-ku degan gapni tarqatishyapti. Tarqatishdi. Umar Hayyamga tegishli bu gap deyishdi. Biz ustozimiz bunga radde yozdilar. Ya'ni Eronning Qum degan shahrida katta konferensiyada o'sha ya'ni ilmiy ish orqali bu baytlarni mutlaqo Umar Hayyamga tegishli emasligini isbotini Imom Tabriziy keltirdilar, isboti topilgan. Chunki aqida masalasida bu botil aqida. Oyat qanaqa ma'noda desa, "Va ma tashauna illa ayyasha Alloh" degani, Alloh xohlamasa sizlar xohlay olmasdinglar degani. Ya'ni bizda xohish imkoniyatini Alloh berdi. Shuning uchun yaxshini ham yomonni ham tanlash imkoniyatimiz bor bizni. Oma tashauna. Xohlay olmasdinglar illa ayyasha Alloh. Magaram Alloh xohlagani uchun xohlay olasizlar. Ahli sunnaning ma'nosi shu. Bu salaf ummatdan, sahobalardan kelayotgan ma'no. Bizning xohishlarimiz Allohning irodasidan g'olib emas. Bizning xohishlarimiz Allohning irodasini qamrab ola olmaydi. Va Allohning irodasi ijboriy emas. Bizni xohishlarimizni yo'naltiradi. Ya'ni biz yaxshilikni xohlasak, bizni yaxshilarga muvaffaq qiladi. Yomonlikni xohlasak, Alloh taolo yomonlikka ham muvaffaq qilaveradi. Lekin yaxshilikni xohlasak, bizni yaxshilikka muvaffaq qilishi bilan birga unga buyurgan ham ajr, savob va'da qilgan ham qiyomatda jannatni beraman degan ham va o'sha yaxshilikni qilgan odamlarga muhabbatim bor degan. Va bu Allohning irodasi, mashiati bilan bo'ladi, yettita narsa. Endi gunoh ishlar qanday bo'ladi desa, gunoh ishlar ham Allohning irodasi, mashiati bilan bo'ladi, lekin Alloh taolo unga buyurmagan. U ishni qilganlarga azob va'da qilgan va bu ishni qiladigan odamlarga qiyomat kuni jahannam bilan jazolashligini aytgan va ularga muhabbati yo'q, g'azabi bor. Ya'ni iroda-i mashiat ikkalasida ham bor, lekin savob ishlarda qo'shimcha muhabbat bor. Gunoh ishlarda muhabbatning ziddi bor. Alloh subhanahu va taolo gunohga g'azab qiladi. Shuning uchun biz mu'min o'laroq tanlashimiz kerak bo'lgan Allohning irodasi qaysinga joriy bo'ladi? Allohning irodasi, mashiati orasida qaysi muhabbatga loyiq bo'ladi? O'shani tanlashga buyurilganmiz. Chunki boshqa bir oyatda Alloh subhanahu va taolo aytadiki, "E'malu ma shi'tum." Xohlagan ishingizni qilinglar, deyapti Alloh taolo. "E'malu ma shi'tum." Sha'a kalimasini, xohlash kalimasini bandalarga ham nisbat beryapti. Demak, "Va ma tasha'una illa ayyasha Alloh" kalimasi bandadagi ixtiyor xohishini yo'qqa chiqarmaydi. Mana bu oyat keyingi oyat. I'malu ma shi'tum, xohlaganinglarni qilinglar. Yuqoridagi oyatga bu zidmas.
Yuqoridagi oyatning ma'nosi keyingi oyatni tasdiqlaydi. Keyingi oyat yuqoridagi oyatni ochiqlab beradi. Alloh subhanahu va taoloning mashiati, ya'ni xohishi, iroda va mashiatning sobitligi Qur'oni Karimda bor. Ikkalasini ham Alloh taolo o'zining oyatida sobit qildi, biz unga e'tiqod qilishimiz kerak. A'udhu billahi minash shaytonir rojim va yaf'alullohu ma yasha. Alloh taolo xohlaganini qiladi. Boshqa bir oyatda innalloha yahkumu ma yurid. Alloh taolo o'zi iroda qilganini hukm qiladi. Xohlaganini hukm qiladi. Xohlaganini harom deydi, xohlaganini halol deydi. Hukm masalasida Alloh taoloning irodasi g'olib. Endi iroda bilan mashiat lug'at e'tiboridan turli ma'nolarini bersa-da, bu lug'at e'tiboridan turli ma'nolarini berishligi banda jihatidan, banda tarafidan qaralganda shunaqa. Allohga nisbatan bu sifatlarni zotiy sifat o'laroq aytarkanmiz, Allohga nisbatan bular tafriqalanmaydi, turli bo'lmaydi. Chunki Allohning sifatlari uning zotida qoyim, ya'ni mana shu o'rinni bilish kerak. Men o'rni kelganda nasroniylarning ba'zi bizni musulmonlarni aldash uchun ishlatgan makrlarini ham ochib ketishimiz kerak. Nasroniylar aytadiki, bular hozir yo'q, lekin o'rganib qo'ysak foydadan xoli emas. Fikrimizda, zehnimizda o'rnatsa, o'rni kelganda ishlatamiz. Nasroniylar aytadiki, Alloh 3tadan biri bittasi deydi. Qanaqasiga? Qur'onda ham bor deydi ular. Qanaqasiga? Desiz aytadiki, Bismillahirrohmanirrohim. Xo'p. Bismillah Allohning nomi bilan, Ar-Rohman Rohmanning nomi bilan, Ar-Rohim Rohimning nomi bilan boshlayman deyapti. 3ta ism keldimi? Ha, 3chalasi 3 xil ismmi? Ma'noda 3 xil ism, lekin mana shu 3chalasidan bittasi Alloh. O'zi 3ta o'zi. 3chalasi bitta, bittasi 3ta deydi. Mana bu o'rinda biz aytamizki, Allohning sifatlari biz tomonidan, banda tomonidan 3ta sifat bilan sifatlansa-da, Allohning zoti yagonadir. Bu sifatlar Allohning zotida qoyim. Yagona zotning zotida qoyim. U yatajaddad bo'lmaydi, yangilanmaydi, yatafarraq tafriqalanmaydi, bo'linmaydi. Rahmon bo'lgan, Rahim bo'lgan sifatga ega bo'lgan yagona Alloh nomi bilan boshlayman u oyatning ma'nosi. Xuddi shunsingari mashiat ham iroda ham Allohning zotida qoyim bo'lgan, yagona zotda qoyim bo'lgan sifat bular. Banda tarafidan ikkita sanalsa-da, ikkita ko'rinsa-da, Allohga nisbatan u ikkilik hisoblanmaydi. Allohning yagona zotida qoyim bo'lgan zotiy sifat hisoblanadi. Banda tarafidan qanaqa ma'nolarni beradi desa, iroda bilan mashiyaning lug'aviy ma'nosida farq bor. Masalan, bir odam o'zini xotiniga aytayaptiki, xotiniga aradtu talaqaki dedi. Aradtu kalimasini ishlatdi. She'tu demadi, aradtu dedi. Arab tilida aytayapti. Taloq tushmaydi. Lekin she'tu talaqan desa, taloqni she'tu kalimasi bilan aytsa, taloq tushadi. Chunki aroda kalimasi lug'atning, lug'at ulamolarining tili ma'nosida raudun kalimasidan olingan. Raudun talab qilish. Aradtu talaqaki desa, talog'ingni talab qildim bo'ladi. Hali u talab amalga oshgani yo'q. Lekin she'tu talaqan desa, taloqni ijod etdim bo'ladi. Ya'ni taloq she'tu bilan bo'lsa, ijod etdi, ya'ni taloq tushdi deganim. Xuddi vajadtu talaqaki bo'ladi. Men seni taloq qildim, taloq qilganimni topdim degan. Aradtu bo'lsa, seni taloq qilishlikni talab qildim bo'ladi. Hali u talab amalga oshgani yo'q. Lug'atni ko'ryapsizmi? Shu joyda qiziq ogohlantirish va
umumiy bizning tariximiz, hayotimizdan xabardor bo'lgan birodarlarimizga islom dinining aqida, fiqh masalalarida har bir lug'atning istilohi o'ta muhim ekanligini eslatib ketmoqchiman. Istilohlarni bilmasdan turib o'tirib olib dindan gapirayotgan odamlarning naqadar xatarli o'ringa o'tirib olganlarini eslatmoqchiman. Istilohlarni yodlab olgan xolos deb karaka qilishyapti. Istilohlarni yodlamagan odam dindan gapirishi mutlaqo joiz emas. Aroda bilan shi'ani, ya'ni sha'ani farqiga bormasa qanaqa ma'no kelib chiqib ketyapti? Bittasida taloq tushar ekan, ikkinchisida taloq tushmayapti. Ma'no jihatidan ikkalasi ham xohishga, xohlashlikka taalluqli ma'nosi. Lekin banda tarafidan qaralganda shi'tu ijodni ifoda qiladi. Buni aqidada ham ta'siri bor. Shuning uchun aroda kalimasini mutazilalar maxluq deydi. Ya'ni Alloh talab qilgan ishlar bandadan, masalan, bizning namoz o'qishligimiz, roza tutishligimizni Alloh taolo talab qilgan. Bular maxluq. Namoz o'qishligimiz, namoz o'qishni boshlaganimizda bu iroda paydo bo'lgan deydi ular. Maxluq deydi. Mashiatni maxluq emas deydi. Bu nima degani? Bizdagi fe'lni o'zimiz yaratishligimizga mashiat ishlaydi deydi. Juda nozik farqlar bor. Buni bu bahsning tushunib bahs qila oladigan odam bo'lsa, o'tirib gaplashadigan ya'ni ikkita tarafdan mujodala mubohasa bo'lsa juda yaxshi tushunarli bo'ladi. Men hali bu bahslarni o'tirib bahs qila oladigan, o'zini xalifa o'rnataman deb islom ummatining o'zidan boshqasini hammasini kofirga chiqarayotgan har xil odamlarning ichida ko'rganim yo'q. Vallohu alam, bu 10-20 yillik ichida ko'rmasak ham kerak. Chunki ular kitob ko'radigan, kitob ko'rib bu masalalarni tahlil qila oladigan qobiliyatdagi odamlar emas. O'tirib olib 2 soat, 3 soat odamlarni quloqlariga lag'mon ilib o'tirishibdi. Dindan, shariatdan mutlaqo xabarsiz odamlar. Maqsad qo'yib olishgan oldilariga Hizbut Tahrir. Ularning dini Hizbut Tahrir. Oyatlar ham Hizbut Tahrir uchun nozil bo'lgan. Oli Imron Hizbut Tahrirlar uchun nozil bo'lgan. Oli Imrondagi o'sha oyatga faqat Hizbut Tahrirlar amal qilyapti tarix mobaynida. Oyat 1400 yil amal qilmay kelgan. 1954 yildan Oli Imronga amal qilish boshlangan. Bu qadar, ya'ni dovdirash, bu qadar alaxsirash faqat hizbiylarda bor. Bunaqangi alaxsirash qobiliyatiga hizbiylar ega. Boshqa odam bunaqa qobiliyat qila olmaydi, ya'ni. Rasululloh sallallohu alayhi va sallamni sihrga devorish qobiliyati boshqalarida, xavorijlarda. Ilm bo'lsa bularni barchasini rad qiladi, birodarlar. Shuning uchun ular qochib yuribdi. Shuning uchun bu bahslarga ular kelmaydi. Men davlat bilan dorning o'rtasidagi farq bor degan gapimni hali ham kalaka qilib yuribdi. Dinni ustidan kalaka qilyapti bular. Shariatning lug'atlari ustidan kalaka qilishyapti. Nimaga farqni bilishimiz kerak? Chunki davlat bilan dorning orasidagi farq unga beriladigan hukmni, natijani ro'yobga chiqaradi, yuzaga chiqaradi. Natija yo kufr yoki islom bo'ladi. Buni farqiga bormagan odamlar kufrni islom, islomni kufr deb o'tiribdi. Aroda bilan mashiada ham shu gap bor. Aroda, iroda Allohning talabi. Mashia o'sha talabning ijodga chiqishligi. Xuddi qazo mutlaq hamma narsaning yozuvi, qadar o'sha yozuvlarning amalga oshishligi degandek, aroda Allohning talabi, irodasi, mashia Allohning o'sha irodasining ijodi amalga oshishligi. Lug'at ma'nosi shuni berar ekan. Endi bu joyda ixtiloflar bor. Ya'ni bizni Ash'ariylar bilan Maturidiylar orasida ixtiloflar bor. Qunaviyning ba'zi fikrlari bor. U fikrlar
fihi nazar bilan kelgan. Fihi nazar degani bunda munozara bor, o'tirib bahs qilish kerak degani. Bularga kirib kirishimiz menimcha hozir o'rinli emas. Sababi chuqurroq mavzular. Men ularni o'rni kelganda o'qib ketarman inshaalloh robbil alamin. Bularni yana darslik mobaynida xos, yana inshaalloh robbil alamin dars qilish rejalarimiz bor. Ya'ni chuqurroq mavzularga kirishish niyatimiz bor, lekin maydonda hozir bularni tushunadigan muxolif yo'q. Uni gapirganingiz bilan o'zi tushunmasdan turib gapimizni kesib olib, o'zi tushungan mavzuni qo'yibotibdi odamlar. Biz haqni gapiryapmiz, botil ahli o'zining botil tushunchasini tushunib olib, o'sha botilni bizga nisbat beriyotibdi. Qiziq bir anekdot bor. Bir odam ko'r, ko'zi ko'r ekan. Shu bir kunga, bir soatga ko'zi ochilibdi. Umri mobaynida ko'zi ko'r yashagan, bir soatga ko'zi ochilgan. Ko'zi ochilgan u xorozning boshini ko'rgan, shu bilan yana yumurgan. Endi bu odamga Xudo berdi. Qayerga borsa xorozning boshini gapirarmish. Xorozning boshi bo'ladi, ikkita ko'zi bo'ladi, toji bo'ladi, tumshug'i bo'ladi deyaverar ekan. Qaysi majlisga kirsa faqat xorozdan gapirar ekan. Shunda bir kun odamlar aytibdi: "Ey, dunyoda xorozdan boshqa narsalar ham bor. Oy bor, quyosh bor." Desa, haliga odam aytibdiki, "Sen aytayotgan oy xorozning kallasini qayerga o'xshaydi?" dermish. Botil ahllarining vaziyati shu. Ular o'zlarining botil tushunchalarini ichlarida fikr dunyo qarashlarida iloh qilib olishgan. U ilohlarini himoya qilish uchun har qanday haq gapni o'sha tomonga burishga urinishaveradi. Kel yuzma-yuz gaplashaylik deganimizni orasida biror donasi yo'q hali. Biror donasi yo'q. Buning uchun o'sha o'rinlarga alohida eslatib ketyapmiz. Demak, iroda Allohning zotiy sifatlaridan. Alloh xohlasa hech kim qaytara olmaydi. Alloh agar bo'lishini xohlamasa, hech kim uni qila olmaydi. Bu biz e'tiqod qilishimiz kerak bo'lgan Allohning zotiy sifatlaridan biri hisoblanadi. Alloh subhanahu va taolo iroda kalimasini irodasini, ya'ni talab ma'nosida Qur'oni Karimda ikki xil jihatda zikr qilgan. Ya'ni Alloh subhanahu va taoloning irodasi talab ma'nosi dedik. Ya'ni bandadan bir narsani talab qilish. Talabning ikkita turi bor. Ya'ni bandaning tushunishi bo'yicha ikkita turi bor. Talab minal mukallaf ala vajhil ixtiyor va huwa musamma bil amr. Alloh taoloning irodasi birinchi ma'noda mukallafdan, ya'ni bandadan. Bandadan ixtiyor vajhida, ixtiyor nuqtai nazaridan talab qiladigan narsasi bor. Alloh taolo bir narsaga buyuradi, ixtiyor tarzida buyuradi. Va aqimus solata va atuz zaka, namozni qoyim qilinglar, zakotni ado qilinglar. Bu kabi buyruqlar ya ayyuhallazina amanudan keyin keladi. Iymon egalariga berilgan bu buyruq. Biz buni farz deb olamiz, qilish majburiy iymonimiz bo'lganligi uchun. Va bunga banda iymonga ixtiyori bilan kelgandan keyin vojib bo'ladi bunga. Iymonni qabul qilmasa unga vojib bo'lmaydi. Wa talabun la ta'allaqa lahu bi ixtiyoril mukallaf wa hal musamma bil mashiati. Endi bizga namoz o'qishlikni buyurdi Alloh taolo. Yaxshilik qilishlikni buyurdi. Bu buyruqqa biz amal qilib ketyapmiz u. Buyurilgan ishni amalga oshira olmay qoldik. Masalan, hajga borishlikka buyurdi Alloh taolo. Biz hajga harakat qildik, to'silib qoldi. Yo'l bekilib qoldi bizga. Bora olmay qoldik. O'sha bora olmay qolganligimizni mashia deyiladi. Alloh taolo bizga hajni buyurishligini iroda deymiz.
hajga borib amal qilib kelsak mashiat orqali amal bo'ldi, qilolmay qolsak mashiat bilan to'xtab qoldik deymiz. U biz qilolmay qolgan ishlarimiz bizdan so'ralmaydi. Bizdan so'raladigani buyurilgan ishga harakat, ixtiyor, intilish. Agar aroda fe'li Allohning irodasi sifat dedik biz, Allohning zotiga qoyim bo'lgan sifat. Allohning irodasi bizga berilgan ixtiyorga ixtiyorni talabi bilan bo'lmasa, Alloh xohlagan zahoti bir kishi iymon keltirishi, xohlagan zahoti bir kishi kofir bo'lishligi lozim bo'lib qolardi. Yoki Allohning irodasi iymonlilarni iymon keltirishlikka talab qilyapti. Lekin ba'zi odam kofir. Va Alloh xohladi-yu, kofir kufrni xohladi. Kofirning irodasi g'olib chiqdimi? Allohning irodasi ojiz bo'lib qoldimi? Degan ziddiyat dahriylarda ham bor, o'sha jabariylarda ham bor, ba'zi toifalarda chiqqan. Mana shu ajziyatni Allohga nisbat berish kufr ekanligini mana shu kalimalarda ajratamiz. Allohning irodasi bizning ixtiyorimizga bog'liq. Ya'ni bog'liq emas. Boshqatdan tuzamiz bu jumlani. Allohning irodasi talabi bir ma'noda bizning ixtiyorimizga qaratilgan, ya'ni biz xohlagan narsaga qaratilgan, yo'naltirilgan. Biz xohlagan narsaga ixtiyoriy bo'lmasak, bir narsani talab qilsa, u talab qilgan narsasida ojiz bo'lib qolsa, unda Alloh taoloning sifatiga ajziyat yetkazgan bo'lamiz. Bu kufr bu. Alloh taolo munazzahdir ojizlikdan. Lekin banda o'sha ixtiyori bilan tanlagani uchun tanloviga yarasha, qalbidagi ixlosi samimiyatiga yarasha Alloh taolo uning tanloviga yo'naltirib qo'yaveradi. Qur'oni Karimda Alloh taolo aytadiki: "A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Fa may yuridillahu an yahdiyahu yashrah sadrahu lil islam." Kim Alloh subhanahu va taolo kimni hidoyat qilishlikni yurid iroda qilsa, yashrah sadrahu lil islam, qalbini islomga ishroh keng qilib qo'yadi, ochiq qilib qo'yadi. وَمَنْ يُرِدْ أَنْ يُضِلَّهُ يَجْعَلْ صَدْرَهُ ضَيِّقًا حَرَجًا كَأَنَّمَا يَصَّعَّدُ فِي السَّمَاءِ. Kimni Alloh taolo zalolatini iroda qilsa, adashishligini iroda qilsa, uning qalbini islomga nisbatan tor, siqiladigan haraj, ya'ni yomon ko'radigan qilib qo'yadi. Xuddi osmonga ko'tarilgan odamning yuragi siqilganidek. Bu oyat mo'jiza. Nabiy sallallohu alayhi va sallam astronomiyani bilmaganlar. U paytlarda odam yuqoriga ko'tarilsa, kislorod kamayib, insonning yuragi siqilishligini hech kim bilmagan. Qur'oni Karim buni aytibdi. Xuddi osmonga ko'tarilganda insonning yuragi siqilganidek, Alloh taolo bir kishini adashishligini xohlasa, uning qalbini ham shunaqa tor qilib qo'yadi, deyapdi. Bu iroda bandaning o'sha tanloviga yo'naltirilgan iroda. Boshqa bir oyatda yuridullohu bikumul yusra va la yuridu bikumul usr. Alloh taolo sizlar uchun osonlikni xohlaydi. Ya'ni dinda, din amallarini qilishligimizda oson bo'lishligini xohlaydi. Ixtiyorimiz bo'lmaganda edi, bizga osonlikni xohlayman deyishligi mantiqsiz bo'lib qolardi. Qiyin ish bor, boshqa qiyin ishdan oson ishni tanlashligimizni bilganligi uchun Alloh taolo bizga dinni buyuryapti. Wala yuridu bikumul usr, sizlarga qiyinlikni tanlamaydi, ya'ni xohlamaydi. Demak, yuqorida sanalgan 7 ta narsani Imom Abu Hanifa radhiyallohu anhu
Allah subhanahu va taoloning zotiy sifatlaridan deb sanadilar. Birinchisi al ilmu, birinchisi al hayatu val ilmu val qudratu val kalamu val sam'u val basaru val iradatu. Yettita narsa. Ulamolar al baqo sifati subutiymi, sifati salbiymi deganda ixtilof qilishgan. 8-chi sifat zotiy subutiy sifatmi yoki salbiy sifatmi deb. Salbiy sifat deganda ya'ni insonlar tushunadigan noma'qul ma'nodagi emas. Salbiy degani al baqo nima degani? Boqiy degani avvali boshlanishi yo'q, oxiri tugashi yo'q degan sifatni ma'nosi. O'sha sifatning ma'nosida avvalida boshlanish yo'q, oxirida tugash yo'q degan gap borligi uchun salbiy sifat deyiladi. Ana shu ma'noda ulamolar ixtilof qilgan, al-baqo zotiy sifatlarga kiradimi yoki zotiyga kirmaydimi deb. Bu ixtiloflarga kirmaymiz. Bahrut Tawil degan matn kitobida zotiy sifatlarni she'r qilib keltirganlar, o'shanda 8 ta kelgan. Hayatun va ilmun qudratun va irada, kalamun va absarun, kalamun va ibsarun va sam'un ma'al baqo. 8 ta. Baqoni ham qo'shganlar. Hayot, ilm, qudrat, irada, kalom, basar, sam' keyin baqoni qo'shganlar. Baqo bu ixtilofli, ya'ni zotiy sifatdanmi yoki zotiy emasmi? Zotiy subutiy sifatmi yoki salbiy sifatmi degan ma'nolarda ixtilof bor. Wa ma yajuzu adamuhu mumtani'un qidamuhu. Yo'qolishi mumkin bo'lgan narsaning boshlanishi bo'lishi mumkin emas. Ya'ni boshlanishi bo'lishi majbur. Yo'qolishi mumkin bo'lgan narsaning boshlanishi bo'lishi majbur. Mana bu sifatlar Allohga sifat berilmaydi. Baqo boshlanishi mumkin emas, oxiri yo'q bo'lgan zotga sifat sifatida aytiladi. Bularni keltirayotgan ekanlar. Endi Ali Qoriyning ba'zi Alloh rahmat qilsin ba'zi gaplariga o'sha paytlarda ixtiloflar, e'tirozlar bo'lgan ekan. Agar va in fa in qila kayfa sahha itloqul mavjud wal wajib wal qadim va nahvi zalika mimma lam yarid bihi shar' nima uchun mavjud, vojib, qadim kalimalarini mutlaq zikr qilinishlik qanaqasiga to'g'ri bo'ladi? Bularni mutlaq zikr qilinishlik qanaqasiga to'g'ri bo'ladi? Axir bularni mutlaq zikr qilishlik shariatda kelmagan-ku degan savol bo'lsa, biz aytamiz degan ekanlar. Shariat dalillari Qur'on sunnatdan keyin ijmoga ham aloqador. Ya'ni o'sha davrda sahobalarning ijmosi, undan keyin ulamolarning ijmosi, undan keyin Imom Maturidiylarga o'xshagan keyingi zamon ulamolarining ularga qarshi muxolif bo'lgan har turli toifalarga qarshi ishlatgan jumlalari ijmoga dalolat qiladi bu shariat dalillaridan degan ekanlar. Alloh subhanahu va taolo bugungi suhbatimizni o'zi manfaatli qilgan bo'lsin. Savol javob bugun ham qilmaymiz. Savollarni inshaalloh robbil alamin to'plab yig'ib borsak bir kun ya'ni vaqt ajratib inshaalloh bunga to'xtalamiz. Haq subhanahu va taolo barchalarimizni bo'lgan suhbatlardan manfaatlantirsin. Shariat ilmlari, din masalalari bo'layotganda masxaravozlik qilayotgan, shariatni ustidan kulayotgan, mavzuni boshqa tomonlarga burish uchun harakat qilayotganlarni aniq bilingki, o'zi kimligini bilmaymiz-u, qilayotgan amali munofiqlik birodarlar. Nabiy sollallohu alayhi vasallam dindan, shariatdan gapirsalar mushriklar Forsga, Rimga borishib,
o'sha musiqa, she'r, ya'ni tarixdan kelgan turli xil asor, ya'ni nima deymiz, zarbul masallarni olib kelib payg'ambar alayhi salotu vassalomning darslarining orqasidan buni o'qib berishardi. Ho, kelinglar, mana buni o'qiymiz deb. Bu og'ir vaziyat. Bularni tanib qo'yinglar va ana shunday bebasharalardan qilib qo'ymagani uchun Allohga hamd aytishimiz kerak. Va bu darsimizni hurmat bilan, ixlos bilan, jon quloqi bilan tinglab o'tirganlardan biz duo umid qilamiz. Bular Allohning avliyolari, valiylari bo'lish ehtimoli ko'p. Chunki Allohning dini gapirilganda qalbi ishroh bo'ladigan, bunga xursand bo'ladigan odam Allohning muhabbatiga loyiq odam. Yuqorida oyatni o'qidik. Kimni Alloh taolo hidoyatini xohlasa, qalbini ochiq qilib qo'yadi. Kimni Alloh taolo adashtirishni xohlasa, dindan gapirsangiz, ilmdan gapirsangiz, yuragi siqilib kirib o'sha har xil shaytoniy ishlarni qilishni boshlaydi. Haq subhanahu taolo ularga bizlarni aralashtirmasin. Ularni qiyomat kunida vamtazul yawma ayyuhal mujrimun deydi. Ey mujrimlar, ajra musulmonlardan. Musulmonlardan ajrab chiq deydi. O'sha kunda ularning joyini Alloh taolo o'zi, ya'ni hukmini o'zi beradi. Lekin birodarlar, bu darslarni yaxshilab tinglab borish, tushunmagan joyingizni qayta eshitish, bizda ham ba'zan jumlalarni xato aytib qo'yish ehtimolimiz katta. O'shunaqa paytlarda bizga xatolarimizni chiroyli qilib ko'rsatish va bu masalalarda o'zaro bir-birimiz bilan talabamiz hammamiz dinni o'rganib borishligimiz. Bu fursatlar tillodan qimmat fursatlar, birodarlar. Bunaqa fursatlarni Alloh subhanahu va taolo beryaptimi? So'raydi bir kuni. Buni yaxshi qadriga yetib foydalanib qolishligimiz kerak. Inshaalloh robbil alamin biz bu qilayotgan ishlarimizdan faqat Haq subhanahu va taoloning roziligini umid qilamiz. Biz uchun ajratgan vaqtingizlarga rozi bo'lasizlar. Haq subhanahu va taolo barchalarimizdan o'zi rozi bo'lsin. Subhanakallohumma va bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta va nastagfiruk va natubu ilayk va axiru da'vana anil hamdulillahi robbil alamin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Shut the door.